Keyin bizda ro'y bergan voqealar tartibini bilishing uchun senga muhtaram Fiafil. Ular haqida mutlaq haqiqatni bayon etyapman. Kaysar Avgust Rum imperatori va buyuk Hirot Yahudiya shohi bo'lgan kunlarda farishta Jabroil nosiralik bokira qiz Maryamga yuborilgan edi. Qo'rqma Maryam. Chunki Xudoning o'ngida inoyat topding. Mana sen homilador bo'lib o'g'il tug'asan va uning ismini Iso qo'yasan. Bu qanday bo'larkan? Men Afifaman-ku. Muqaddas ruh ustingga tushadi va Taoloning qudrati seni qoplaydi. Shuning uchun muqaddas bola Xudoning o'g'li deb ataladi. Va Maryam yoshi ulug'ligiga qaramay homilador bo'lgan Elizabetning uyiga yo'l oldi. Elizabet, var Maryam, sevikli Maryam. Sen ayollar orasida muboraksan. Farzanding ham muborakdir. Chunki ovozing qulog'imga yetgach, qornimdagi bola quvonchla jo'mbishga tushdi. Dilim Xudovandni ulug'laydi. Va ruhim najotkorim Xudo haqida quvondi. Chunki bundan buyon hamma narsalar menga xushbaxtlik tilaydilar. Rom Kaysari Avgustdan kelgan farmoni oliyga binoan Jaliliya va Yahudiya yerlarida yashovchi har bir fuqaro o'z ajdodlari tug'ilgan shahar yoki qishloqda ro'yxatdan o'tmog'i lozim. Va Maryam o'zi bilan unashtirilgan Yusuf ila ro'yxatdan o'tmoq uchun Yahudiyadagi Bayt Lahmga keldi. Lekin Bayt Lahmda ularga joy topilmadi va ular oddiy og'ilxonada maskan topdilar. U yurtda so'rovlarini qorovullab turgan cho'ponlar bor edi. Kechasi ularga Xudoning farishtasi zuhur bo'lib, Xudoning shuhrati ularga ziyo sochdi. Bu kecha Davudning shahrida najotkoringiz Rabbi Masih tavallud topdi. Shunda cho'ponlar oxirdagi yangi tug'ilgan chaqaloqni ko'rish uchun Bayt Lahmga shoshildilar va najotkor tavalludi haqidagi xushxabarni voizlik qilganlardan birinchi bo'ldilar. Bir haftadan so'ng go'dakni xatna qilish lozim bo'lganda uni Iso deb atadilar. Chillasi chiqqach esa Maryam bilan Yusuf uni Xudovandga taqdim etmoq uchun Quddusga olib bordilar. Ularga ma'batda muqaddas ruh orqali Iso Masihni ko'rmasdan o'lmaysan deb va'da berilgan qariya Shimyon uchradi. Yo Xudovandim, endi so'zing bo'yicha qo'lingni murosa bilan qo'yib yuboryapsan. Chunki ko'zlarim najotingni ko'rdi. Bu bola Xudoning tanlanganidir. Ikkingiz ham duoyi xayr topinglar. Dini marosim tugagach, ular Quddusni tark etib, Nosiraga qaytdilar. Iso 12 yoshga to'lganda, Yusuf va Maryam uni Quddusga Pasxa bayramiga olib bordilar. Bayramdan so'ng uyga qaytar ekanlar, bola o'zlari bilan birga kelyapti deb o'yladilar. Iso esa Quddusda qolgan edi. Ular uni qidirib shaharga qaytdilar va 3-chi kuni uni ma'batda yahudiylarning din ustozlari orasida o'tirgan holda topdilar.
Bu akıllı bola kimning bolasi ekan? U Nosiralik. U biz bilan ketdi deb o'yladik. Uning tashabbusini kechiring. Hamma uning aqli zakovatidan hayratda edi. O'g'lim, sen nega shunday qilding? Otang va men buyuk qayg'u bilan seni izladik. Nega meni izladingiz? Otamni ishda bo'lishim kerakligini bilmasmidingiz? İsa ular bilan Nosiraga qaytdi va hikmatda ulg'ayishda rivoj topib, Xudo va odamlar oldida muhabbatga muvaffaq bo'lardi. Imperator Tiberiy saltanatining 15-yilida Pontiy Pilat Yahudiyada hukm surganida, Xirat Jaliliyada valilik qilganida, oliy ruhoniylar Xonon va Qayyoflar davrida Xudoning so'zi sahroda Yahyoga keldi va u tavba orqali gunohlar kechirilishi uchun suvga cho'mdirishni voizlik qilar. Tavba qilib gunohlaringizdan xoli bo'linglar, suvga cho'minglar va Xudo sizlarni kechiradi. İshaya Peygamber kitabında yazılganidek sahroda fig'on qilganning nidosi Xudovandning yo'lini tayyorlanglar. Xudovandga to'g'ri yo'l solinglar. Har qanday chuqurlik to'lib qolsin va har bir tog' yoki tepalik pasaysin. Amma egriliklar to'g'rilansin. Amma notekisliklar tekislansin. Va har qanday inson Xudoning najotini ko'radi. Biz nima qilaylik? Ey ilonlar nasli! Bizni nima qilishimizni xohlaysan? Bizga oshkor qil, bizga yo'l ko'rsat. Ikki ko'ylakka ega bo'lgan birini yo'qsilga berishsinki, yo'qsil undan foydalansin. Oziqasi bo'lgan ham shunday qilsin. Ustoz. Biz soliq yig'yapmiz. Nima qilaylik? Muayyan miqdordan ortig'ini yig'manglar. Biz haqimizdachi. Biz nima qilaylik? Hech kimdan zo'rlik bilan pul tortib olmang. Hech qachon birovga tuhmat qilmang. O'z sarmoyangizga qanoat qiling. Aytchi bizga. Sen masihmisan? Men sizlarni suvga cho'mdiryapman. Biroq mendan qudratliroq kimsa kelyapti. Men hatto uning choriqlari ipini yechishga munosib emasman. U sizlarni muqaddas ruhga va olovga cho'mdiradi. El kuragi uni qo'lida o'z xirmonini tozalaydi va g'allani o'z omboriga yig'ib oladi. Muqaddas ruh İsa üstiga kabutar kabi tushdi. Va samodan ovoz keldi. Sen mening sevikli o'g'limsan. Mening marhamatim senda.
İsa o'z xizmatini 30 yoshida boshladi. U yerdandan muqaddas ruhga to'lib qaytdi va ruh uni sahroga yetakladi. U yerda iblis uni 40 kun vasvasaga soldi va bu kunlar İsa hech narsa yemadi. Shunda iblis unga aytdi. Agar sen Xudoning o'g'li bo'lsang, bu toshga amr et, non bo'lsin. Yozilgan kim? Inson nom bilan emas, balki Xudoning so'zi bilan hayotdir. Shunda iblis uni baland toqqa olib chiqdi va bir lahzada yerning hamma shohliklarini ko'rsatdi. Senga butun shohliklar ustidan hokimiyat beraman, chunki ular menikidir va ularni xohlaganimga beraman. Menga sajda etsang, ular seniki bo'lar. Yozilgan kim Xudovandinga sajda qil va faqat unga xizmat qil. İblis uni Quddusga olib borib, ma'bad qanotiga turg'izib dedi. Agar sen Xudoning o'g'li bo'lsang, o'zingni pastga tashla. Chunki yozilgan, farishtalarga seni asrashga amr berilgan. Ular seni qo'llarida olib boradilarki, toshga qoqilmaysan. Yozilganki, Xudovandini vasvasaga solma. İsa o'zi tug'ilib o'sgan Nazaraga qaytdi. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shanba kuni İsa odatdagidek sinagogaga bordi. Uni Ishayya payg'ambarning kitobini o'qish uchun taklif qildilar. Xudovandning ruhi ustimda. U meni moy bilan surtib qashshoqlarga xushxabar berish, asirlarga ozodlik va ojizlarga ko'rishni voizlik qilish, mazlumlarga erk berish va Xudovandning najot yozi yaqinligi haqida xushxabar berish uchun yubordi. Gapni chechan aka. Bugun men o'qiyotganimda bu yozuv amalga oshdi. Amalga oshdi? Faqat Masih buni amalga oshira oladi-ku. Buni qanday bilamiz? Albatta, siz menga hakim, o'zingni davola deysiz. Va Kafurnaqimda bo'lganini o'z ona yurtingda amalga oshir deysiz. Men sizga aytamanki, hech qanday payg'ambar ona yurtida qabul etilmas. Bu so'zlar bilan İsa o'zini Xudoning surtilgan Masihi va odamlarga yuborilgan najotkorligini tasdiqladi. Lekin afsuski, yahudiylar uni Masih deb qabul qilmadilar. Ular İsa'ni qiyalikdan
itqitmoqchi bo'ldilar. Lekin u olomon orasidan o'tib yo'lga chiqdi. Va Jaliliyadagi Kafarnahumga qarab ravona bo'ldi. Rum bosqinchilari zulmi har qachongidan ham kuchli edi. Va odamlar Masih kelib ularni mustabidlikdan qutqaradi deb kutardilar. Aman bol. Albatta. Qayon meni ko'taradimi? Nega ko'tarmasin? Bu bizni tark etmoqchimi? Bizga ay, bizga biror narsa ay. Bizga o'rgan. U bizni tark etmoqchi. İki kişi ibadet için mabedge geldiler. Biri farzi, ikincisi soliq yig'uvchi. Farzi tik turib ibadet qila boshladi. Senga shukrki men ba'zilarga o'xshab ochko'z, firibgar va zinogar emasman. Yoki mana u soliq yig'uvchiga o'xshamaganligim uchun senga shukr. Men haftada 2 bor roza tutaman va daromadimdan ushur beraman. Soliq yig'uvchi yuzini samoga ko'tarishga botina olmadi. U faqat yo xudo, menga shafqat qil deya iltijo qilardi. Va sizlarga aytamanki, soliq yig'uvchi o'z uyiga ko'proq oqlanib ketdi. Chunki har bir gerdaygan xo'rlanar. O'zini kamsitgan esa yuksalar. Pyotr chuqurroq joyga suzib sen va do'stlaring ov uchun to'r tashlang. Ustoz, biz kechasi bilan mehnat qilib, hech narsa tuta olmadik. Lekin sen bu haqda so'rasang, men to'r tashlayman. Yoqib! Uhanno! Yuhanna! Yoqim! Bizga yordam bering! Bormi? Bo'ldi, shunisi yetarli. Ya Rabbi, menden uzaklaş. Çünkü günahkarman. Korkma. Endi insanlarını tutasan. Yanımga keling va so'zimni dinlang. Qalbingiz hayot bo'lur. Topishi mumkin bo'lganda Xudovandni izlang. U yaqinda ekan, unga da'vat eting. Nopok o'z yo'lidan chiqsin va qonunsiz o'z fikridan qaytsin va Xudovondga yuz tutsin. Chunki u sershafqatdir va gunohlarni kechiradi. Demak, siz shodi xurram chiqasiz va murosa bilan kuzatilasiz. U kim o'xta? Mana u qara. Iso. Iso. Iltimos, iltimos qilaman. Qizimga najot ber. Unga rahim qil. U endi 12 yoshga to'ldi, o'lmoqda. Jayr ustozni bezovta qilma. Iso, ya qara, qizing o'ldi. Qo'rqma. Faqat inon va u yashaydi.
Yig'lamang. U o'lmagan, faqat uyquda. Bolam. Tur. Unga ovqat bering. Va bu haqda hech kimga so'zlamang. Bundan ko'p o'tmay, Isoga shahar darvozasi yonida soliq yig'uvchi Matfey Levi uchradi. İsa ibodat uchun toqqa chiqib bordi va butun kechani u yerda ibodatda o'tkazdi. Quyosh chiqqach o'zi tanlagan va rasullar deb atagan 12 shogirdlarni qutladi. Piotr deb ataluvchi Shimyonni, uning birodari Andreyni, Yoqubni, Yuhannonni, Filippni, Bartolomeyni, Matfeyni, Tomasni, Alfey o'g'li Yoqubni, Zlot ataluvchi Shimyonni, Yoqubning birodari Yahudoni va Masihga xiyonat qiluvchi Karnaflik Yahudoni. Qashoqlar xushbaxtsiz, chunki Xudo shohligi sizniki. Qoshlar xushbaxtsiz, chunki to'yasiz. Yig'laganlar xushbaxtsiz, chunki kulasiz. Sizdan nafratlanganlarda va qarg'aganlarda xushbaxtsiz. Va bu hammasi inson o'g'li uchun. Bu sodir bo'lganda xursand bo'ling, chunki samodagi mukofotingiz ulug'dir. Payg'ambarlarning otalari ham ularga xuddi shunday qilgan edilar. On sakkiz. Mende bari şu. Mende bari şu diyeneğini bas. Halingizge vay ey baylar. Çünkü tasalli tabu bugansız.
U boy bo'lishni xohlamas ekan, voy nodali. Bugun kuluvchilar holingizga voy. Chunki xongraysiz. Sizni hamd etganda holingizga voy. Chunki soxta payg'ambarlarga ham otalari shunday qilganlar. Lekin aytaman, dushmaningizni seving. Sendan nafratlanuvchini kechir. La'natlovchiga duoi xayr qil. Xafa qiluvchi uchun ibodat qil. Bir chakkanga ursalar, ikkinchisini tutib ber. Tonini tortib oluvchilarga esa yaxtagini ham berib yubor. So'rovchiga doimo ber. Senikini olib qo'ysalar, hech ham qayta so'rama. O'zgalar uchun xuddi o'zing uchun xizmat qilganday qil. Faqat seni sevuvchini sevsang, nechun ezgulik kutasan? Senga yaxshilik qiluvchigagina yaxshilik qilsang, nechun duoi xayr kutasan? Gunohkorlar ham shunday qilmaydimi? Nechuk unga qo'l tekkiza oladi? U bilan qanday so'zlasha oladi? Bu jirkanchlik-ku. Yo'q. Dushmaningizni seving. Xayr ihson qiling. Doimo qarzga bering va sizga buyuk mukofot beriladi. Va Alloh taoloning o'g'illari bo'lasiz. Chunki u noshkur va yovuzga ham mehribondir. U rahimdil ekan, sizlar ham rahimdil bo'linglar. Bizga najot ber, Iso. Hukm qilmang va mahkum bo'lmaysiz. La'natlamang va la'natlanmaysiz. Kechiring va kechirilasiz. Bizni boshla, Iso. Ber, va senga beriladi. Chunki senga o'z o'lchoving bo'yicha beriladi. Ojiz ojizni yetaklasa, ikkisi birga chohga yiqilmasmi? Nechun sen birodaringni ko'zda butoni ko'rasan, o'z ko'zingdagi xodani sezmaysan? Bizni yetakla, ustoz. Biz bilan bo'l, Rabbi. Seni tuqqan ona baxtlidir, ustoz. Xudoning kalomini tinglab itoat qiluvchi baxtliroqdir. Uni kimligini bilmoqchiman. Sen uni Masih deb o'ylaysanmi? Bir farzi İsa'nı uyiga tushlikka taklif etdi. İsa uni uyiga kelib, mezbonning yoniga yon boshladi. Bollar, boring, o'ynang, eshitdingizmi? Ketinglar, ularga qo'yib bersang sho'xlik qiladilar. Bu yerda nima qilyapti? Bilmayman. Gunohkorligini bilardi. Shimon, men uni kimligini bilaman. Biroq menga quloq sol. Ikki odam qarzdor bo'lib qoldi.
biri 500 dinar, ikincisi ise 50 dinar. Biroq qaytarishga qurblari yetmadi va u ikkisini ham kechirdi. Hech kim uni ko'proq sevadi. O'ylaymanki, ko'proq kechirilgan u. Sen haqsan. Unga qara. Seni uyinga keldim. Oyog'imga suv bermading. U esa ko'z yoshi bilan oyog'imni yuvib, sochi bilan artdi. Sen menga bo'lsa bermading. U esa oyoqlarini o'pishdan to'xtamaydi. Sen boshimni moy bilan surtmading. U esa oyoqlarimni atir moy bilan surtdi. Uning ko'rsatgan muhabbati gunohlari kechirilganligini isbot etadi. Biroq kam kechirim olgan kam sevadi. Gunohlaring kechirildi. Yo to'g'ri. Imoning najot berdi, omon bo'l. Men İsa Xudo shohligi xushxabarini voizlik qilib kezib yurdi. U bilan 12 rasullar va qalblari yovuz ruhlardan forig bo'lgan ayollar birga yurardilar. Bular Magdalena deb ataluvchi Maryam, Herod saroyi xizmatchisi Xuzoning rafiqasi Yuhanna va Suzanna. Shoh Herod Yahyo cho'mdiruvchini zindonga tashladi. Chunki u shohni o'z og'asining rafiqasiga uylanganlikda ayblardi. Xo'sh, Nayin shahriga yaqinlashganimizda bir bevani yagona o'g'li vafot etib, uni chiqarmoqda edilar. Iso yig'layotgan onani ko'rib, holiga achinib, tobutga tegib, "Hoy yigit, senga aytaman, tur" dedi. O'lik esa tirildi. İsa onu onasiga topshirdi. Undan kelishi lozim bo'lgan senmisan deb so'ra. Yo, biz boshqasini kutaylikmi? Ustoz. Ustoz. Yahyo bizni kelishi lozim bo'lgan senmisan yo boshqasini kutaylikmi deb so'rashga yubordi. Borib ko'rgan va eshitganingizni ayting. Ojiz ko'rmoqda, cho'lo yurmoqda. Men haqda shubhalanmagan baxtiyordir. Iltimos, meni ko'taring. Yerkamga chiq. Endi ko'ryapsanmi? Soni ko'ryapman. Urug' sochuvchi dalaga chiqdi. Urug' sepayotganda ba'zisi yo'l yoqasiga tushib paymol bo'ldi. Va qushlar cho'qilab ketdi. Ba'zilari toshloqqa tushdi. Va suv yo'ligi uchun batamom hammasi qurib ketdi. Ba'zisi tikonzorga tushdi. Tikonzorlar esa o'sib, uni bo'g'ib qo'ydi. Ser unum yerga tushgani esa o'sib, mo'l hosil berdi. Ba'zisi 100 karra. Ustoz, nima uchun har doim matal so'zlaysiz? Xudo shohligi sirlari sizga ato etilgan. Boshqalar uni matal orqali qabul qiladilar.
qarab turib ko'rmaydi, eshitib tushunmaydi. Bu matalning ma'nosi shunday. Urug' Xudoning kalomidir. Yo'l yoqasiga tushgan urug' shundaylarki, ular eshitadi. Lekin iblis ular inonmasinlar va najot topmasinlar deb so'zni qalblardan o'g'irlaydi. Toshloqqa tushgan urug'lar esa so'zni eshituvchilar va qabul qiluvchilar. Lekin ular beildiz. Ular uzoq inonmaydilar. Vasvasa kunlarda esa yuz o'giradilar. Tikonzorga tushgan urug' esa shundaylarki, ular eshitadi, lekin hayot tashvishlari ezib qo'yadi. Ular hosil bermaydilar. Serunum yerga tushgani so'zni tinglab, qalbda saqlab, sabr toqat va itoatkorlik bilan hosil keltiruvchilardir. Hech kim shamni yoqib ustini yopmaydi. Biron joyga berkitmaydi. Lekin uyga kiruvchilar yorug'ni ko'rsin deb uni shamdonga qo'yadi. Chunki hech bir maxfiy ish yo'qki oshkor bo'lmasin va hech bir pinhon ish yo'qki ma'lum va zokir bo'lmasin. Qanday eshitganingizga diqqat qiling. Chunki kimda bo'lsa yana beriladi. Kimda bo'lmasa bor deb o'ylagani ham tortib olinadi. Ustoz, onang va birodarlaring seni ko'rishmoqchilar. Xudoning kalomini tinglab itoat etganlar onam va birodarlarimdir. Kunlarning birida Iso shogirdlar bilan qayiqqa tushib, ko'lning narigi tomoniga suzib o'taylik dedi. Suzib ketayotganlarida Iso uxlab qoldi. Imoningiz qani? Ular Jaliliya qarshisidagi Jadariya yurtiga suzib keldilar. Kerak. Yalinaman. Qiynama meni. Isming nima? Tumar.
yalınıp sorayman. Bizni cehennemge yubarma. Bizni dongizlar badasiga yubar. Jinlar odamlarni tark etib to'ng'izlarga kirdilar. Qayting! Bu yerdan ketinglar. Sen jotugarsan, yo'qol bu yerdan. Hammangiz yo'qoling. Yo'qoling! Yo'qoling! Sen bilan yurishga ijozat ber. Qayga bormagin, senga ergashaman. Borib Xudoni mo'jizasi haqida so'zlab ber. İsa shogirdlari bilan bu joylarni tark etib, Bayt Saidaga yo'l oldi. Ko'p odamlar bu hodisalar haqida eshitib, unga ergashdilar. Kechga yaqin Shimyon Pyotr dedi. Ustoz, bu yer cho'li biyobon. Odamlarni shu yerdagi yaqin qishloqlarga yubor. Ular o'zlariga maskan va oziqa topsinlar. O'zingiz ularga oziqa bering. Bizda 5 ta non bilan 2 ta bola bor, xolos. Koinot hukmdori Rabbimiz Xudo, zaminimiz bizga ato etgan nonimizga barokat ber. Ishonging kelmaydi. Xalq meni kim deb biladi? Ba'zilar seni Yahyo cho'mdiruvchi, ba'zilar Ilyos deydilar. Boshqalari payg'ambarlardan biri tirilib yerga keldi deyaptilar. Sizlarchi? Kim deb bilasiz? Sen bar hayotning o'g'li Masihsan. Siz bu haqda sukut saqlang. Xudo o'g'li azob chekadi, rad etiladi. U o'ldiriladi. Lekin 3 kundan so'ng tiriladi.
Menga kim ergasha oladi? Men orqangizdan boraman, ustoz. Lekin avval oilam bilan xayrlashishga ijozat bering. Omoshni ushlab turib orqaga qarayversang, Xudo shohligi uchun ishonchsizsan. Men bilan boruvchi o'zini unutsin va o'z xojini ko'tarib menga ergashsin. Mening uchun jonini bergan uni saqlab qoladi. Inson butun dunyoni egallasa-yu, biroq jonini yo'qotsa nima foyda? Jonini saqlamoqchi bo'lgan uni albatta yo'qotadi. Kimki mendan va mening so'zlarimdan orlansa, inson o'g'li ham o'z otasining va farishtalarning shuhratida kelganda undan orlanadi. Sizga aytamanki, orangizda Xudo shohligini ko'rmagunicha o'lim ko'rmaydiganlar bor. Keyin İsa, Yuhanna, Yakup ve Piotr'ni alıp ibadet için taqqa çıktı. İbadet kılarken yüzünün kıyafası özgerdi ve kiyimi appa karday parladı. To'satdan ikki qadimiy payg'ambar, Musa va Ilyos samoviy shuhratda keldilar. Sen Xudoning irodasini bajarasan. Sen Quddusda o'lim ko'rasan. Tepalikni tark etayotganlarda Piotr İsa'ga dedi. Ustoz, bu yerdaligimiz qanday yaxshi. Uchta chayla tiklaylik. Biri senga. Piotr so'zlayotganda to'satdan samoda bulut paydo bo'lib ularni qopladi. Biri esa Ilyosga. Bulutdan taralayotgan "Bul mening suyukli o'g'limdir. Unga itoat eting" degan sado shogirdlarni larzaga keltirdi. Yagona o'g'lim-ku. Shogirdlaringdan yordam so'ragan edim. Lekin yordam bera olmadilar. Ey sadoqatsiz badaxloq avlod. Qachongacha sizlarga chidayman? O'g'lingni keltir. Hatto yuzi ham shifo topdi. Qanday mo'jiza!
ustoz, Yahyo o'rgatgandek ibodat qilishga o'rgat. Ibodatda bunday deng. Samodagi bir hayot otamiz. Sening noming muqaddaslansin. Sening shohliging kelsin. Samoda bo'lgani kabi yerda ham sening irodang bo'lsin. Bizning rizq-ro'zimizni ham bizga berib tur. Biz qarzdorlarimizni kechirganimiz kabi bizning ham gunohimizni kechir. Va bizni vasvasaga yo'liqtirma. Biroq makkordan xalos qil. So'rang va sizga beriladi. Izlang, topasiz. Taqillating, sizga ochadilar. Chunki har bir so'ragan oladi. Qidirgan topadi. Taqillatganga albatta ochadilar. Qaysi ota o'g'lim non so'raganda tosh. Yo baliq so'rasa ilon. Yo tuxum so'rasa chayon bergan ekan. Siz yovuz bo'lib bolaga ezgulik ko'rsatar ekansiz. Undan ziyodroq otangiz so'raganlarga muqaddas ruhidan beradi. Va sizga aytamanki, o'zingiz uchun ozuqa haqida, tana uchun kiyim haqida g'am yemang. Chunki jon ozuqadan, tana kiyimdan muhimroq. Qarg'aga qarang. U ekmaydi, ombori ham yo'q, lekin Xudo rizqini bermoqda. Siz ulardan ancha ulug'siz-ku. Qaysi biringiz tirishib bo'yga bo'y qo'sha olasiz? Nechun kichik ishga layoqatsiz bo'lib, boshqasi uchun tashvish chekasiz? Nilufarga boqing, qanday o'sadi? Ular mehnat qilmaydi, to'qimaydi. Hatto Sulaymon o'z shuhratida ularning har biriday kiyinmagan. Agar Xudo bugun dalada, ertaga esa o'choqqa tashlanadigan o'tni shunday kiyintirar ekan, Xudovon sizni undan ziyodroq kiyintiradi. Eh, iymoni kamlar. Iymonimizni ko'paytir. Iymoningiz tarixcha bo'lib, mana bu daraxtga ildizing bilan qo'porilib dengizga o'tqazilgin desangiz, u quloq solardi. Vasvasalar kelishi muqarrar. Lekin kim orqali kelsa holiga voy. U mana bunday go'dayni vasvasaga solgandan ko'ra uning bo'yniga tegirmon tosh bog'lab dengizga tashlansa unga afzalroq bo'lar. Xudo shohligi nimaga o'xshaydi? U esa odam o'z dalasiga ekkan xantal urug'iga o'xshaydi. Urug' o'sib daraxt bo'ladi va qushlar uchib kelib uning shoxlarida panoh topadilar. Tushunmayapman. Nima deyapti o'zi? Yesin, soliqchilar va gunohkorlar davrasida o'tiribsan. Sog'lomlar emas, xastalar hakimga muhtojdirlar. Soliqni emas, balki gunohkorni tavbaga chaqirmoq uchun keldim. Bizga shohligin haqida so'zlaysiz. Unda yana nima bor? Qo'rqma, kichik poda. Otangiz shohlik bermoqqa muruvvat ayladi. Mol-mulkingizni sotib, pulini qashshoqlarga tarqatib bering. O'zingizga eskirmas hamyonlar tayyorlangiz va samoda bitmas tuganmas boylik yig'asiz. Chunki unga o'g'ri yaqinlashmaydi, kuya ham yemaydi. Xazinangiz qayerda bo'lsa, qalbingiz ham o'sha yerda bo'ladi.
Ey ayol, dardından xalos bo'layapsan. Şifa topuş için şu günlerden biri de gelinler. Bırak şambada gelmeyinler. Riyakarlar, sizlerden her biriniz eşeğinizle şamba günü sığırganı alıp varmaysız mı? Bana bu 18 yıl iblis bağlayıp koygan İbrahim'in kızını şamba günü azat etiş gerek yemez mi de? Aleyneyman, ben bu hayat varısı bulmağım için ne kılayım? Nege beni Aleyneyman deysen? Yalgız Huda Aleyneyman'dır. Emirlerini bilesem mi? Zina kılma, öldürme, uğurlama, sahte güvahlik verme. Ata anayını hürmet kıl. Yaşlıgımdan ağa hem emirlerini bacak keltirgen mi? Senge yine bir narsa yetişmeydi. Bütün mal mülkini qashshoqlarga tarqat ve samoda boyliging bo'lib. Shunda kelib menga ergash. Biz savdogar boylarmiz-ku. Boylik egasini xudo shohligiga kirishi qanday mushkul. Boyni xudo shohligiga kirib borishidan ko'ra tuyani igna teshigidan o'tishi qulayroqdir. Kim najot topar ekan? İnsonga mümkün bo'lmagan narsalar xudoga mumkindir. Ayting-chi, qayerda bo'ladi u xudo shohligi? Xudo shohligi ko'rinarli bo'lib kelmaydi. Hech kim mana bu yerda deya olmaydi. Chunki xudo shohligi qalbingizdadir. İnson o'g'lini biron kunni ko'rmoqchi bo'ladigan vaqtlaringiz keladi, lekin ko'ra olmaysiz. Bu osmonni bir chekkasida yarqirab, ikkinchi chekkasigacha porlagan yashindek zuhur bo'ladi. Biroq u avval azob chekmog'i va insonlar tarafidan rad etilmog'i lozimdir. Qonunning eng kichik zarrasini o'tib ketishidan ko'ra, osmon yerni g'oyib bo'lishi osonroqdir. Ko'plar siz ko'rganlarini ko'rmoqchi edilar, lekin ko'ra olmadilar. Eshitmoqchi edilar, eshita olmadilar. Biz nima qilaylik? Yozuv nima deydi? Uni qanday tushunasan? Rabbing Xudoni butun yuraging, butun qalbing bilan, butun kuching va butun onging bilan sev. Yaqiningni o'zingni sevganday sev. Sen haqsan, shunday qil va yashaysan. Meni yaqinim kim? Ana ular emas-ku. Va Qaysar ham emas. Bir odam Quddusdan Yerixoga borar ekan, qaroqchilar unga hujum qilib yechintirib chalajon qoldirdilar. Shu yo'ldan ruhoniy o'tib borardi. U yotgan odamni ko'rib, yonidan o'tib ketdi. Levit ham ma'batdan chiqib xuddi shu yo'ldan borardi. U ham yotgan odamga qarab chetlab o'tib ketdi. Bir samariyalik esa bu odamni ahvolini ko'rib qalbi istirobda to'lib toshdi. Samariyalik bechorani yarasiga moy surib, uni musofirxonaga olib bordi va kechasi bilan u haqda g'amxo'rlik qildi. Keta turib, u musofirxona egasiga 2 dinor berib, bechoriga qarab turishni topshirdi. Qaytib kelgach xarajatingni qoplayman dedi. Ulardan qaysi biri qaroqchilar qo'liga tushgan bechoriga yaqinlik qildi?
Senga shafqat ko'rsatgan. Siz ham shunday qiling. Ah. Yosh bolani meni yonimga qo'ying. Ularga man etmang. Chunki Xudo shohligi ularniki. Haqiqatni aytamanki, Xudo shohligini go'daydek qabul etmagan unga kira olmaydi. Bolani meni nomim uchun qabul etgan meni qabul qiladi. Meni qabul qilgan meni yuborganini qabul qiladi. Chunki eng kichigingiz ulug' bo'lg'usidir. Nasrali İsa hazırgına ötüp gitti. İsa! İsa! Davud oğlu, men acizge rahim kıl. Menden nima xohlaysan? Ko'rishni istayman. Ko'rgan. Ishonchin senga najot berdi. Ko'ryapman. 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 İsa Quddusga jo'nadi va uni yo'lda ulkan olamon qarshiladi. Odamlar undan najot yo'lini ko'rsatishni va Xudo shohligi haqidagi haqiqatni oshkor etishni so'rardilar. Bu haqiqiy payg'ambar ekan. Rabbim, bering, najot bermang. İsa'nı kutib oluvchi xalq allaqachon uni pir va hokim deb qabul qilardi. Yerixoda Zakhiy ismli soliqchi bor edi. U İsa'nı ko'rishni shunday xohlardiki, uni yaxshiroq ko'rish uchun daraxt ustiga chiqib oldi. Bu soliq yig'uvchi, ha? Tezroq tush, Zakhiy. Bugun uyingda bo'lmog'im lozim. Mening uyimga, uyiga kim ham borar? U İsa'nı qayerdan taniydi? Eşting. Davlatimni yarmini qashoqlarga tarqataman. Mendan qafa bo'lganlarga esa tur baravar qaytarib beraman. Ko'zlarimga ishonmayman. O'zini yiqqanini qaytarib beryapti ya. Aql bovar qilmaydi. Bugun bu uyga najot keldi. U ham Ibrohim nasladandir. Chunki inson o'g'li gunohkorlarga najot berish uchun keldi. Quloq soling. Mana biz Quddusga boramiz. Unda Xudo o'g'li haqidagi payg'ambar amalga oshadi. U majusiylar qo'liga topshiriladi. Uni masxaralab, haqoratlab yuziga tupuradilar. Uni o'ldiradilar.
Üçüncü günü o tiriladi. İsa insanların günahları için öldürülüşünü bile turup Quddusga qarab yo'l oldi. Joylarda İsa'nı xursandchilik bilan kutib olishar ve onu o'z podshohlari deb atardilar. Şogirdlaringa amr qil jim bo'lishsin. Sizga aytaman, ular jim bo'lsalar, toshlar ham nola qiladilar. Assalomu alaykum, salomat bo'ling. Isoning Quddusga yaqinlashish kuni yetdi. Va u shaharni ko'rgach, uning haqida yig'lay boshladi. Qoshki edi. Shu kun seni tinchligingga nimalar xizmat qilishini bilsang. Lekin bu sendan pinhondir. Shunday kunlar keladiki, dushman xandaq qazib atrofingni o'rab, seni xonavayron qiladi. Seni yo'qlash kunini bilmaganing uchun farzandlaringni qirib tashlaydilar va seni o'zingni ham kumpayakun qiladilar. O'sha kunlari Quddusdagi ma'bad Xudo dargohidan ko'ra ko'proq savdo rastasiga o'xshardi. Oqsoqollar orasida Isoga qarshilik ko'paya borardi. Chunki xalq uni o'z shohi deb tan ola boshlagan edi. Ko'pchilik uni shoh deb e'lon qilganini bilib qoldi. Shoh deb? Gunohkorlar, o'g'rilar shohi. Bundaylar kelib faqat huquq va haqlarini talab etadilar xolos. Adashmang, uni izdoshlari ko'paymoqda. Xalq unga ishonadi. Uning shohligiga ishonadilar. Sizlarni ogoh etayin. Agar tartib buzishlar to'xtamasa, javobgar bo'lasiz. Ehtimol u haq. Jaliliyalikni to'xtatish vaqti keldi. Iso borgan sari ruhoniylarning riyokorligini va saxta ta'limotini fosh qilar edi. Va yana ko'proq odamlar uning ketidan ergashar edi. Lekin bu dushmanlarning nafratini oshirar edi. Bir kuni ma'batda Iso bir kambag'al beva ayolni ikkimiz chaqa qurbon qilayotganini ko'rib qoldi. Bu juda kam pul. Ko'proq berolmaysanmi? Sizlarga aytamanki, bu g'arib ayol hammangizdan ko'proq berdi.
چونکی باشکلر بایلگیدن خداگه انعام بردیلر او یسه اوز یقلگیدن بار یقونو قربان قلده آچه بنا هممسنه قیس حق بلن قلیبسن و سنگه حاکمیت برگن کم؟ اول منگه جواب برین یخیانو چومدرش کوکه سمادم مه یاکی آدملردم مه اگر سماودن دیسک او نگه یحیاگه این آمدینگیز دیده اگر آدملردن دیسک بزنی تاش بران قلشده خلق یحیانو پیغمبر دیب بلده حاکمیت خیر دلگینو بلمیمز من خم قنده حقوق بلن قلشم نسیزگی ایتمیمن Bir odam esa bog' barpo etibdi. Bog'bonlarga hammasini topshirib, o'zi uzoq safarga ketibdi. Hosil yig'ish payti kelgach, u qullaridan birini u yerga yuboribdi. Bog'bonlar esa uni urib quruq qo'l bilan qaytaribdilar. U boshqa qulini yuboribdi. Lekin bog'bonlar bunisini ham haqorat qilib, qo'lini quruq qaytaribdilar. Shunda u uchinchi qulini yuboribdi. Bog'bonlar esa uni ham quvibdilar. Bog'ning egasi debdi. Endi men nima qilay? Sevimli o'g'limni yuboraman. Balki undan uyalurlar. Bog'bonlar esa uni ko'rib shunday fikr qildilar. Bu varisdir. Meros bizga qolishi uchun uni o'ldiramiz. Bizga ko'proq so'zla. Ular uni bog'dan olib chiqib o'ldirdilar. Uzumzor egasi bog'bonlarni nima qilsan? U kelib ularni o'ldiradi va bog'ni boshqalarga beradi. Unda bu yozuvlar nimani ifodalaydi? Binokorlar rad etgan bu tosh burchakning boshi bo'lib qoldi axir. Bu toshning ustiga tushgan har kim mayib bo'ladi. Tosh kimning ustiga tushsa, o'sha odam majaqlanadi. Ustoz, seni barcha o'quvlaring haqdir. Sen yuz xotir qilmaysan, biroq Xudoning haqiqiy irodasi haqida ta'lim berursan. Aytchi, Rum qaysariga soliq to'lashimiz qonunimizga xilof emasmi? Ehtiyot bo'l, Rabbi, bu tuzoq-ku. Senga dinorni ko'rsating. Bu kimning surati va imzosi? Qaysarniki. Shunday qilib Qaysarni haqini Qaysarga bering. Xudoni haqini Xudoga. Endi qanday javob berasan? Pasxa deb atalmish chuchuk nonlar bayrami yaqinlashardi. İsa, Piotr bilan Yuhannani Pasxa taomini tayyorlash uchun yubordi. Azob chekishdan oldin Pasxa taomini sizlar bilan yeyishni istardim. Sizga shuni aytamanki, bu taomni Xudoning shohligida sodir bo'lmaguncha yemayman. Bizga uzum mevasidan ato etgan Xudovand muborak bo'lgan. Qabul qiling va o'zaro bo'lib oling.
Va deyman ki, Xudo shohligi kelmaguncha uzum mevasidan bo'lganini ichmayman. Bizga yerimiz nonini ato etgan Xudovandimiz muborak bo'lgin. Bu sizler uchun berilayotgan mening tanamdir. Buni meni xotirlash uchun bajo etinglar. Bu kosa sizler uchun to'kilayotgan mening qonimdagi yangi ahddir. Lekin mana menga xoinlik qiluvchining qo'li ham men bilan dasturxon ustida. Biroq inson o'g'li Xudo tayinlagan yo'l bilan ketmoqda. Lekin unga xoinlik qiluvchining holiga voy. Bo'lishi mumkin emas. Bo'lishi mumkin emas. Buni bo'lishi mumkin emas. Xoinni oshkor qil, Robbi. Orangizdagi kattangiz kichik bo'lsin. Boshlig'i esa xizmatchi bo'lsin. Chunki kim katta? Yon boshlaganmi? Yoki xizmatchimi? Albatta yon boshlagan katta. Lekin men orangizda xizmatchi kabiman. Mening hamma ofatlarimda men bilan birga bo'lganingiz uchun menga otam vasiyat qilgani kabi men ham sizlarga shohlik vasiyat etaman. Taxtga o'tirib Isroilni 12 pishtini hukm qilasiz. Oramizda xoin yo'q ekanda. To'xta, to'xta, Piotr. Iblis sizlarni bug'doy kabi sochib tarqatishni so'raganida, lekin men seni iymoning kamaymasin deb ibodat qilgan edim va sen keyin iymonga qaytib birodarlaringni hammasini mustahkamlaysan. Robbi, men sen uchun zindonga ham o'limga ham tayyorman. Senga aytaman, Piotr, bugun xo'roz qichqirmasdanoq mendan 3 karra yuz o'girasan. Sizni choriq va to'rvasiz yuborganimda nima yetishmasdi? Yo'q, hammasi yetarli edi. Endi esa to'rvangizni ham qoldirmang. Kimda bo'lmasa kiyimini sotib shamshir olsin. Sizlarga aytaman, yovuzlar qatoriga qo'shdilar deb yozilgan payg'omlar endi amalga oshadi. Rabbi, mana ikkita xanjar. Shular yetarli. Bu orada din peshvolari Isodan qutulish rejasini tuzishga yig'ildilar. Shu vaqtning o'zi tayoq Iblis Isoning 12 rasullaridan biri bo'lgan Kariaflik Yahudoning ichiga kirdi. U din peshvolari bilan Isodan xalos bo'lish yo'li haqida maslahatlashar edi. Iso Quddusni tark etib, Zaytun tog'iga ibodat uchun chiqib bordi. Vasvasaga tushmaslik uchun ibodat qiling. Atigi 30 kumush tanga evaziga Kariaflik Yahudo Isoni sotdi. Iso insonlar gunohlari uchun o'limi yaqinligini bilib ibodat qila boshladi.
kadarım. İltifat kılıp bu kasanın elinden çetlep ötsen yedim. Lekin benim iradem emas, senin iraden bolsun. Şunda samadan farişle gelip onu kuvvetlendirer yedim. Ve İsa'nın teri yerge tamıp çıkan kan tamçıları da yedi. Nega uxlayapsiz? Turinglar. Vasvasaga tushmaslik uchun ibodat qiling. Meni qaroqchiga o'xshatib qarshimga qurol bilan chiqdingiz. Sizlar bilan har kuni ma'batda bo'lardi, menga qo'l ko'tarmasdingiz. Lekin hozir esa qo'lingiz baland keldi. Qabzga oling. Bundan ko'z uzmanglar. Askarlar İsa'nı hovliga olib kirib, uni tahqirlab, masxara qila boshladilar. Mana, podshohning libosi. Nima bo'lishini karomat qil. Siz bizni qutqarasizmi, janob olinglar? Bizni qutqarasizmi? Mana bu ham İsa bilan edi. Men uni hech ko'rmaganman. Ne ularni birga ko'rganman. Biz seni totkor qullaringman. Osh, shohona ehtiromlar olish yoqimlimi? Sen ham ulardan birisan-ku? Yo'q, u men emas. Meni aniq yodimda. U İsa bilan edi. Chunki u ham Jalil yalik. Qo'ysang-chi. Men nima deyotganingni tushunmayapman. İsa qayrilib, Piotrga qarab qo'ydi.
Şunda Piotr İsa'nın "Horoz kışkırmasından ak menden üç kere yüz ögüresen" degen sözlerini hatırladı. Ya Rabbi, men günahkarını keçer. Ya Rabbi, men kanday günah kıldım. Keçirişini iltica kılaman. Atalarımız, sözünle inkar kılganda, sen ularını keçirer edin ku. Hatta, ulardan gazablanganında ham, ularını halak etmedin. Muhabbeti ve ahdin hakkı ularga açılar yedin. Beni öz kulüğünü ham geçir ya Rabbi. Seni kim vurdu ha? Seni yana kim vurdu? Karomat kılçı. Toxtanglar. Toxtanglar deyapman. Onu kengashga boring. Ya! Bosh ruhoniylar kengashi İsa'nı soraklaş için yığıldı. Bizga aytchi, sen Masih emasmisan? Agar aytsam, menga ishonmaysiz. Agar men so'rasam, siz javob bermaysiz. Biroq bundan buyon inson o'g'li Xudo qudratini o'ng tomonida o'tiracak. Unda sen Xudoni o'g'limisan? Men deb sen aytding. Bunu bunday sözleşkenime hakkı. Bu ölümge layık. Onun ne degenini hazır hammamız içtik. Onu pilat aldık o paramız. Doğru, onu pilatçkenim. Gör. İsa'nı minglab adamlarının haçga mıhlanışıda ayıplar bulgen Rum'nin en zalim hakimlerden biri Ponti Pilat aldıya keltirdiler. Hoş, bunday tong saharda menden nima xohlaysiz? Biz xalqni yo'ldan ozdirayotgan odamni olib keldik. U bozorda ma'batda g'alayon ko'tardi. Unga qanday jazo beramiz? Zindonga tashlang. Men bu odamda hech qanday ayb topa olmayapman-ku. U soliqni to'lashga qarshi tashviqot qilishda va o'zini Masih shoh deb atagani uchun aybdordir. Shoh? Sen Yahudiya shohimisan? Sen aytding. U Jaliliyadan boshlab hozir bu yerga keldi. Jaliliyada? Jaliliyalikmi? Unday bo'lsa, u bilan shoh Herod shug'ullansin. Herod hozir Quddusda-ku. Herodga olib boring. O'zingni kim deb atading? Rasullar deganing kimlar? A
Aytişler için mucizeler kursatarak yansan. Menge birini kursatçı. Şahım, o halkını yoldan azdırıp, özünü şah deyip atamakta. Nima? Şah? Cenab-ı Aliler. Cezalansın. Hilatını aldık alıp varayım. Bu onun vilayetinden. Çelik ölümge layık iş kılmadı ki. Ben hazır onu kamçiletip azat etemem. Bayram şarafatı bilen sen bir mahpusunu azat etmeğin lazım. Bana bana koyup yubar. Bunge ise ceza ver. Bana bana azat kıl. Çel, kamçileyle. Sen de bana kütü yapsan Kiva. Bu İsa'ku. Dinç koyun buna. Bu hiç bende yamanlık kalmadı ki. Batar onu. Lekin olomon İsa'nı hoçga mixlashni qahr bilan talab etishda davom etardi. Va Pilat bosh ruhoniylarning talabi bo'yicha ular so'ragan Barabbani bo'shatib, o'z farmoni bilan İsa'nı o'limga hukm etishga rozi bo'ldi. Barabba esa isyon ko'targani va qotillik qilgani uchun qamalgan edi. Va shu farmon bilan Pilat İsa'nı hoçga mixlashga hukm etdi.
Sen hakkında yemeğimiz. Rabbi, iç kim bunu? İç, iç Rabbi. Kuddus kızlara. Benim hakkımda hiç yığlamayın. Farzantlarınız hakkında yığlayın. Eğer kukargan darahtını şunday kılsalar, kurganına nımaklarlar. Kuda senge necat versin. Sen üçün ibadet kılamız. Ezra! Ey bastakiler! Ezra kımırlayla! Sizler gel yapma! Ezra kımırlasayın ki! Ezra! Ezra kımırlasayın ki! Ezra! Ezra kımırlasayın ki! Ezra! Ezra! Hadi gel! Başkalarına necat veren, endi o'ziga necat verdin ki. Agar sen masih bo'lsang, o'zingni qutqarib qochdan tur. Mo'jizalaringdan birini ko'rsat. Karomat qilinganidek İsa ikki qaroqchi o'rtasida xochga mixlangan edi. Shu bilan 100 yillar avval aytilgan payg'omlarni ijro etdi. Bu büyük mo'jizakorning ridosi-ku. Mana endi qo'liga. Qo'y uni, yirtma. Kelinglar, qulla tashlaylik.
Uning bosh ustiga esa Yunon, Latin va Yahudi tillarida bu Yahudiya shohi degan yozuv qoqib qo'yildi. Agar Yahudiylar shohi bo'lsang, o'zingni qutqar. Sen bo'lsang unda o'zingni va bizni qutqar. Xudodan qo'rqsang-chi, u begunoh bo'la turib senga o'xshab jazo tortmoqda-ku. O'z shohligingga kelganingda meni xotirlagin. Chindan aytaman. Bu gunoh men bilan jannatda bo'lasan. Bu tush vaqtida sodir bo'ldi. Va birdan quyosh qorayib, yer yuzini zulmat qopladi va 3 soat shunday turdi. Quddus ma'badining darpardasi o'rtasidan yirtildi. Badarim. Ruhimni qo'llaringga topshirdim. Bu shunday sodir bo'ldiki, buni ko'rgan yuzboshi Xudoni sharaflab dedi. Yo Xudo, o'zingga shukr. Bu odam haqiqatan solih edi. Oqsoqollar kengashi a'zosi bo'lgan mehribon va taqvodor, Isoga qarshi kengashda qatnashmagan Yusuf ismli bir kimsa Pilatdan Isoning jasadini shanba kirib kelguncha dafn etishga ruxsat oldi.
Keçirin bizni. Rabbimiz cesedi ortadan geldik. Merhamet, lekin tezroq. Şamba kirib kelyapti. Tezroq. Şambadan so'ng tongda tayyorlangan xushbo'y qorishmalarni olib, ayollar taxmolga keldilar. Lekin qabr toshi qabrdan ag'darilganini ko'rdilar. Va qabrga kirganlarida Iso jasadi unda yo'qligini ko'rdilar. Nega bar hayotni o'liklar orasidan izlaysiz? U bu yerda yo'q. U tirildi. U hali Jaliliyadaligida inson o'g'lining gunohkorlar qo'liga topshirilib, hojga mihlanishi va 3-chi kuni tirilishi lozim deb sizlarga aytganini eslang. Jasadini undan topmadik. Nima? Jasadi yo'q. Bundan so'ng quyoshday porloq ikki farishta zuhur bo'lib, nechun tirikni o'liklar orasidan qidirasiz dedi. Bu rost. Ishoning bizga. Ishoning bizga. Qabr bo'sh edi. Rabbimiz jasadi unda yo'q edi. Pyotr, sen bizga ishonishing kerak. Rabbi İsa ikki shogirdiga Emmaus yo'lida zuhur bo'ldi. Va ular hayajonda shogirdlar yoniga qaytdilar. Rabbimiz haqiqatdan tirildi. U Shimyonga zuhur bo'ldi. Biz yo'lda uni tanimadik. Non ushlatayotganida uni tanidik. Emmausda? Nega u yerga bording? Omon bo'ling. Nechun xijolatsiz? Va nega bunday o'ylarga borasiz? Qo'l oyog'imga qarang. Bu men o'zimman-ku. Tegib ko'ring va anglaysiz. Chunki ruh vujud va suyaklarga molik emas. Sizlar bilan birga bo'lganimda aytganlarim ro'yobga chiqdi. Musoning qonuni qadimgi payg'ambarlar kitoblari va Davudning zaburlarida men haqqimda. Masih azob chekib, o'liklardan tiriladi deb aytgani sodir bo'ldi. Va uning haqqi Quddusdan boshlab tavba orqali hamma gunohlar kechirilishi voizlik qilinadi. Siz bunga guvohsiz. Sizga otamning ahdini yuboraman. Sizlar esa qudrat olgunga qadar Quddus shahrida sokin qolib turinglar.
sizni xudo saqlasin. Menga yer va samoda har qanday hokimiyat berilgan. Shunday qilib boringlar va ota o'g'il muqaddas ruh nomi uchun hamma xalqlarni suvga cho'mdiringlar. Sizga qilgan hamma vasiyatlarimga rioya qilishni o'rgating. Va asrning nihoyasigacha men sizlar bilan birgaman. Amin. İsa jasadi bo'lgan qabr bo'sh qoldi. Hojga mixlangandan so'ng 3-chi kuni u tirildi. Va barhayot. Ha, u barhayot. Sening hayotingga kirmoqchi. U o'zi aytganida. Men tirilish va hayotdirman. Menga iymon keltirgan o'lsa ham tiriladi. İsa o'liklardan tirilganiga salkam 2000 yil bo'ldi. U bugun ham bar hayot va uning ta'siri dunyoda beqiyosdir. Ko'p mag'rur hokimlar kelib ketdilar. O'z davrida mashhur bo'lgan qirol va olimlar, yozuvchi va faylasuflar yo'qlikka g'oyib bo'ldi. İsa bugun ham bar hayot. Dunyo tarixida İsa shaxsi noyobdir. Uning tug'ilish ham noyob. Yozuv İsa bokira qiz Maryamdan tug'ilganini bayon etadi. Uning hayoti ham noyob. U muqaddas, gunohsiz hayot kechirdi. Yer yuzida hech kim qilmagan mo'jizalar yaratdi. Uning insonlarga bergan xushxabari ham noyob. Uni najotkor deb qabul qilganlarga muhabbat, kechirim va yangi hayot taqdim etadi. Bu da'vat har yerda barcha uni qabul qilganlarga yangi hayot va yangi umid tug'diradi. Uning hojdagi o'limi ham noyob. Xudo Vahid o'g'li İsa'nı günahlarımız için kurban geberdi. Onun tırılışı ham noyob. Onun o'limidan keyin 3-chi kuni eng ajoyib voqea sodir bo'ldi. İsa o'liklardan tirildi. Uning tug'ilishi, hayoti, o'limi, tirilishi va samoga qaytishi İsa, Xudoning o'g'li va insoniyat najotkori ekanligini isbot qiladi. U bugun ham barhayot. U sening hayotingga kirib, gunohlaringni kechirmoqchi va abadiy hayot bermoqchi. Unga quloq sol. Ey butun qiynalgan va mushkulot chekkanlar, meni yonimga keling. Men sizga orom beraman. Men yo'l, haqiqat va hayotdirman. Otam yoniga bormoqchi bo'lganlar faqat men orqali bora oladilar. Yozuv bunday deydi. Hamma gunoh qilgan Xudo shuhratidan mahrumdir. Chunki gunoh uchun qasos o'lim. Xudo tuhfasi esa Rabbimiz İsa Masih'te abadiy hayottir. İsa'nın o'limi gunohlaring uchun to'lovdir. Hozir ham u sening hayotingga kirmoqqa tayyor bo'lib turibdi. Mana, men eshigini oldida turib taqillatyapman. Kim meni ovozimni eshitsa, men uni diliga kiraman. İsa'nın muhabbati va kechiruvini anglamoq uchun sen uni o'z gunohlaring uchun qurbon deb inonish bilan qabul qilmoqing lozim. Agar qalbing shuni istasa, inonish ibodatini bajo qil va Iso Masih hayotingga kiradi. Mana ibodat namunasi. Men uni avval bir o'zim aytaman. Rabbano Iso,
Sen menge keraksan. Mening gunohlarim yuvilishi uchun hojdagi o'limingga sendan minnatdorman. Men o'z qalbim eshigini ochaman. Seni Rabbim va najotkorim deb qabul qilaman. Hayotim sening qo'llaringda. Meni qanday ko'rishni xohlasang, shunday qilib yarat. Amin. Agar bu ibodat ko'nglingga mos kelsa, unda uni hoziroq talaffuz et. Men uni asta-sekin aytaman. Sen esa qaytar. Rabbana Iso, sen menga keraksan. Mening gunohlarim yuvilishi uchun hojdagi o'limingga sendan minnatdorman. Men o'z qalbim eshigini ochaman va seni Rabbim va najotkorim deb qabul qilaman. Hayotim sening qo'llaringda. Meni qanday ko'rishni xohlasang, shunday qilib yarat. Amin. Mana endi bu inonish ibodatini qilib, sen Iso Masihni o'z hayotingga kiritding. U sening yoningga kelganiga ishon. Unga da'vat etuvchi odamning yoniga borishga u va'da bergan. Shuningdek, gunohlaring kechirilganligiga va sen Xudo farzandi bo'lganligingga, mangu hayot senga in'om etilganligiga ishon. Agar sen Iso va'dasi bo'yicha baxtli hayot kechirmoqchi bo'lsang, uning bilan har kuni ibodatda so'zlash. Muqaddas kitobni o'qib, hayoting uchun uning ajoyib rejalarini tushunib ol. Iso Masihni sevgan mumtozlari bilan aloqada bo'l va har doim uning ajoyib va'dasini yodingda tut. Men seni hech qachon tark etmayman va shuning uchun dunyoning oxiriga qadar men doimo sen bilan bo'laman.